Bu yerda mana ko'rib turganingizdek har xil avtomashinalarimiz bor, yuk mashinalarimiz ham bor, i mikroavtobuslarimiz, i mana elektromobillarimiz ham bor. M4imizni ko'ringlar, orqadan ko'rinishi va elektroniklarimiz bor albatta. I orqada zapaskalarimiz mavjud. Biletlar o'tiradigan tomonini ko'rsatib o'tamiz. Mana eshiklarini ham ochilishlarini ko'rib tursizlar. Juda ham yengil qo'l qo'yish uchun mana bunday joylarimiz bor. Sidinamiz ham ozgina yotadi. I mana tepada klientlar uchun ham konditsionerlarimiz mavjud. Ham obligatoriy gidravlik rul i bunda monitor joylashgan. Gaz o'rnatsak bo'ladimi deganlar uchun albatta gaz ham o'rnatib haydashingiz mumkin. M3 avtomashinamizni B kategoriya bilan bemalol haydashingiz mumkin. M4imiz esa D kategoriya bilan haydash imkoniyatiga ega bo'lasiz. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Biz Buxoro shahridamiz. Chunki Buxoro shahrida bundan oldingi videorolikimizda ko'rsatib o'tdik. Buxoro shahrida ham endilikda China Motors o'z filialini ochdi va bu joyda ham mana har xil turdagi avtomashinalarimizni ko'rishlaringiz mumkin. Xo'p, keling endi hozir bu joydagi mana menejer akalarimizdan to'liq ma'lumotlarni olamiz. Ushbu avtomashinalarimiz mana endilikda vohaliklar ham kelib mana ushbu avtomashinalarimizni China Motors avtosalonimizga kelib bu yerdan ma'lumotlar ham olish mumkin yoki bo'lmasa ekrandagi nomerlarga aloqasizlar batafsil ma'lumotlar berib o'tishadi. Bizga yaqindan Azizbek akamiz, ismlari Azizbek akamiz yaqindan yordam berishadi. Xo'sh, bu yerda mana ko'rib turganingizdek har xil avtomashinalarimiz bor, yuk mashinalarimiz ham bor, i mikroavtobuslarimiz, i mana elektromobillarimiz ham bor. Hammasidan buyurtma berilsa, olib keltirib beriladi, aka. Shunaqa. Xo'p, keling endi hozir bizga Buxoro turizm sohasi bo'yicha rivojlangan boshqa viloyatlarga qaraganda shuning uchun birinchi bo'lib mana shu M3 va M4 avtomashinalarimiz, mikroavtobuslarimizni tanishtirib o'tsak, keling endi birinchi M3dan boshlaymizmi, M4danmi? M3'den başlayalım. Bu kolaylık varianti M3'ümüz. Bunga neç kişi? 9. 9 kişilik bu. Camı 9 kişilik. Hop. Neç? Rasxodlari qanaqa kabul etgandi buni? Bu motori 1.8lik hisoblanadi. Rasxodi 8 litrdan 9 litrgacha. Endi konditsioner yoqish yoqmasligiga qarab farq qiladi. Men shaharning ichida ozgina ko'proq, ammo trassada ozgina kamroq edi. Bundan tashqari motorlarni ham bir ko'rsataylarga shu joyda. Mana motorlarni ham qisqacha mana ko'rsatib o'tadigan bo'lsak, do'stlar, mana motorlarimiz 1.8 avion. 1.8 avion atmosferli motor, ha? Yuziga 7ta 8ta 9ta edi. 7ta 8ta 9ta. Ha? 8ta. 8ta o'rtacha hisobda 8ta rasxod qiladi deyapti. Xo'p, bunda avtostorimiz bor albatta, avtostorimizlari mavjud. Va rullarimiz gidravlik albatta. Xo'p, avtomashinamizni motor qismida mana aytib o'tdik, bunga gaz o'rnatsak ham bo'ladi, aka. Gaz o'rnatsak ham bo'ladi o'rtoqlar. Eng asosiysi bu atmosferli motor bo'lganligi uchun bemalol gaz o'rnatib haydab yurishingiz ham mumkin. Endi avtomashinamizni mana tashqi dizaynlarga keladigan bo'lsak, tashqi dizaynlarni mana tezda qisqacha bir ko'rsatib qo'yamiz. Mana faralarni ko'rib turibsizlar, oblisopkalarimiz, mana jack emblemalarimiz ham, i pastda mana tumanli bitta qo'yib olamiz ekan. Bitta tumanimiz yo'q. Rangi ham juda ham ajoyib. Xo'p, balonlarini razmerga keladigan bo'lsak, 15lik. 15 razmerda. 15 mana ko'rib turganingizdek, o'zi mana diskalarimiz, ko'rib turibsizlar, jack emblemada chiqqan diskalari ham o'ziniki. Xo'sh, avtosalonimizga avtomashinamiz orqasidan ham bitta ko'rsataylik. Mana orqadan ham bitta ko'rinishini. Mana orqa tomonidan bu ko'rinishi jack M3 avtomashinamizni. Plus va mana bu tomonda bu jack M4 avtomashinamiz. Ikkalasini farqini ko'rib turibsizlar. Bu 9 o'rindiqli, bunisi 11 o'rindiqli. Bunisi 11 o'rindiqli. Narxini aytib o'tib ketaylik. Eng asosiysi bu joyda obunachilarimizga narx qancha. Qiziqda, keyin to'liq ma'lumotlarni video davomida aytib o'taramiz. Xo'p, M3imizni narxi necha pul bo'lyapti? M3 plusimiz 19 ming dollar. 19 ming. M4 23 ming. 23 ming. Ha, farqi 4 ming.
4000 fark qilyapti. Xo'sh, endi uchimiz keling endi mana shu salonlarni ham bitta qisqacha ko'rsataylik-da, keyin M4imizni ham ko'rsatib o'tamiz. Avto salonimizni ko'rib tursizlar, juda ham chiroyli. Oynaklarimiz, knopka, i mana bularimiz ham, obshipkalarimiz ham bir boshqacha bir rullarimizga e'tibor beramiz. Rullarimiz ham anchagina qulay va sidinkalarimizni ham ko'ramiz. Keling, bitta o'tirib mana bu yerda ushlab chiqish uchun joylari ham bor. Eng asosiysi, shopir ham tushib chiqqani qiynalmaydi. Rullarimiz gidrolik dedik. Xo'p, 220 ga tortadi, ha? Ot kuchi nechta dedik buni? 131 ot kuchi. Jami 131 ta ot kuchiga ega. Audio sistemalarimiz bor. Mana ko'rib turganingizdek, konditsionerlarimiz bor. Va passajirlar uchun ham konditsionerlar bor. Sportga keladigan bo'lsak, 6 bosqichlik zadniy bilan, ha? Deflektorlari ham ko'rib turasizlar, nikellik. Hop, avtomashinamizda qulaylik anchagina yaxshi. I mana torpedalarni ham ko'rib turganingizdek, torpedalari ham o'ziga mos qilib, xuddi koboltga o'xshatib qilingan ekan-a. Insha Alloh. Hop, oldilari ham bemalol, ha? Hop, mana bu yerda qo'l qo'yishchi mana bunday joylari ham mavjud ekan. Juda ham qulay. Ha? Avtomashinamizda xo'sh, yana endi bunda avtomashinamizda yana qanday qulayliklar bor? Qisqacha mana akamizdan bir ma'lumotlar berib o'tsangiz. Avtomashinamizning yana bitta qulayligi bunda chuqurlari va yaxshi tekis bo'lmagan yo'llarda ham buni yurish juda ham yaxshi, chunki amortizatsiya qismi kuzovni o'ziga qotirilmaganda maxsus podveskalarga qotirilgan, ya'ni bu qo'shimcha amortizatsiya beradi. Kichkina ana u yamachalardan uncha sezdirmaydi, vibratsiya ichkariga bermaydi narsa. Biz O'zbekistonda yo'llariga moslashganimizda demak, ha? Ha, yaxshi. Yurishlari yaxshi deyshapti. Xo'p, xullas avtomashinamizda rul gidrolika, eng asosiysi konditsioner bor. I mana kaltlarni ham ko'rsatib qo'ylik mana shu joyida. Bosib turib. Mana kaltlarni ham ko'radigan bo'lsangiz, quloqlaysiz, signalizatsiya ochadi. I mana koboltga o'xshagan bir ajoyib signalizatsiyalari ham bor. O'rtoqlar, endi avtomashinamizni orqa, ya'ni kletlar o'tiradigan tomonini ko'rsatib o'tamiz. Mana eshiklarni ham ochilishlarini ko'rib turasizlar. Juda ham yengil va eshikni ochganingizda mana ko'rib turganingizdek, juda ko'p avtomashinalarda, Damaslarda menimcha shunaqa bo'lsa kerak, mana orqa ketib qolaveradi. Bunda deb oxirgacha bitta sutsangiz o'zimni blokirovka qilib olishadi, mana ko'rib turibsiz. Va yana shunday bitta tortganingizda yana yuradi. Mana shunaqangi qulayliklarga ega. Keyin ko'rib turganingizdek, rezinkalarimiz mavjud chang kirmaslik uchun va salonimizni pol qismiga mana lelolin bo'lgan. Yi mana klientlar tushib chiqish uchun mana bunday joylar mavjud. Bemalol xotirjam mana tushib chiqqanda qiynalishmaydi. Va bu yerda yana bitta qulaylik sidinamiz. Mana qo'l qo'yish uchun mana bunday joylarimiz bor. Sidinamiz ham ozgina yotadi. Yi mana tepada klientlar uchun ham konditsionerlarimiz mavjud. Mana orqadagi o'tirib ketayotgan klientlarimizga ham konditsioner shabada haydab turadi. Bemalol xotirjam uzoq yo'lga ham qiynalmay borib kelishlaring mumkin. Bu M3imiz 9 o'rindiqlik. Mana ko'rib turibsiz va yonida mana klientlar uchun zaryad qilib ketish uchun joylari bor. Stakan qo'yish uchun stakanlik joylari ham bor, mana chiroqlari bor. Xullas, avtomashina bir so'z bilan aytganda komfort deb ayta olamiz. Hoba. Endi o'rtoqlar, shu joyiga keladigan bo'lsak, bu avtomashinalarimizni qaysi kategoriyada haydashimiz mumkin deganlar uchun M3 avtomashinamizni B kategoriya bilan bemalol haydashingiz mumkin. M4imizni esa D kategoriya bilan haydash imkoniyatiga ega bo'lasiz. Endi o'rtoqlar, M4imizni qisqacha mana buni ham ko'rsatib o'tamiz. M3 ga qaraganda bu sal aqlliroq va bunda funksiyalar ozgina ko'proq. Ko'rib turganingizdek, bunda ham faralar, oblisovkalarimizni ham ko'rib turibsizlar. I bunda mana tumanlilari bor, tumankalari ko'rib turibsizlar. Xo'sh, keling endi yana bu tomonda balonlarimiz. Bunda ham
215 ki 65 bu 16 razmerde diskeler ya mana kurtursular özüge mas kalıp ve bakoylarımız hamda çırağlarımız mevcut. Ruçkelerini hem kurtursular, ruçkeler hem moşini kılıp işlengen bunusu. Mana bunda açılışlar hem yengil. Mana bunda hem huddu şimdi funksiyeler var. O bunda kulaylıkları azı salonga kirib ko'rsatamiz. Uni oldim bitta qisqacha. Orqa dizaynni ham bitta ko'rsatib qo'yaylik. Mana. M4imizni ko'ringlar, orqadan ko'rinishi. Va elektroniklarimiz bor albatta. I orqada zapaskalarimiz mavjud. Mana shu joyda yana bitta narsani aytib o'tib ketmayman. Xo'p, bularga gaz o'rnatsak bo'ladimi deganlar uchun albatta gaz ham o'rnatib haydashingiz mumkin. Hop, endi M4imizni mana salon qismiga ham yetib keldik. Mana ko'rib turganingizdek M4da qulayliklarini aytib o'tadigan bo'lsak, M3ga qaraganda M4da multirul ko'rib turibsizlar. Mana hamma funksiyalari mavjud. Bunda ham albatta gidravlika rul va bunda monitor joylashgan. Ko'rayotgan bo'lsanglar, bunda monitorlarimiz mavjud va bunda zadni kameralarimiz ham bor edi. Mana zadniga solganingizda orqaga zadniga solganingizda mana orqani ham bemalol ko'rib, orqaga yurganda xotirjam yurishingiz mumkin. Shunday qulayliklari bor va bunda mana bularni ham ko'rib turasizlar, hammasi knopka. Mana ko'rayotgan bo'lsanglar, hop, skorisi ko'rib turibsizlar, 5 bosqichli va zadni bilan 6 ta torpedalari bunda ham mana mana bular yumshoq bir kojinniga o'xshatib qilingan. Hop, bunda ham 220 ga tortadi. Tablolarni ko'rishlaring mumkin. Bunda ham obligatorli knopka, oynaklarimiz tushib chiqishi xotirjam. Mana. Ve bunda ham ushlab chiqish uchun joylarimiz bor. Ve klientler için hem arka tomonlarda mana hava purkagichlarimizni ham ko'rib turishlaring mumkin. O'rtoqlar, mana sidingalari, mana shopir uchun ham mana bunday qo'l qo'yish uchun joylari bor, ruchnoyimiz va mana barlarimizni ham ko'rib turibsizlar. Anchagina keng, mana stakanchi qo'yish uchun, suv qo'yish uchun, bakal qo'yish uchun joylarimiz ham bor va mana bu tomonda barda cho'klarimiz ko'rib turibsizlar. Mana bu yerlar ham ranglari o'ziga mos va pastda mana kolonkamizlar mavjud, tepada opshalkalarimiz ham bor, narigi tomonda va oynakda mana qizdiruvchi spirallarimiz ham mavjud. Mana tepalari chiroqlarimiz bor. Mana va eng asosiysi ochki qo'yib qo'yish uchun joylarimiz ham bor ekan mana tepada. Qaranglar, bu haqiqiy komfort qilib ishlangan avtomashinamiz. Agarda sizlarga ham yoki M3mi yoki M4 kerak bo'ladigan bo'lsa, ekrandagi nomerlarga bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Oybek o'z kanalidan ko'rib telefon qildik desanglar, sizlarga albatta chegirma raqam berishadi. Bemalol ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqishlaring mumkin. Endi o'rtoqlar, bu tomonda mana passajirlarimiz o'rindiqlarini mana sizlarga ko'rsatib o'tib qo'yadigan bo'lsak, keling mana ichkariga kirib, o'zimiz ham o'tirib bu aytib o'tganimizdek, shofirimiz bilan 11 o'rindiqli, mana sidinkalarimiz ham juda ham qulay va mos. Klientlarimiz ham uzoq yo'lga chiqishganda ham xotirjam, qiynalishmaydi, ham muzdek, komfort va mana bu yerda ham kolonkalarimiz bor. I mana bu yerda zaryadniklarimiz ham bor. I mana perekutillarimiz ham bor, mana ko'ringlar. Bunda ancha mana unda taliglari ham bor. Bakal qo'yish uchun joylarimiz, xullas, mashina bir so'z bilan aytganda komfort juda ham qilingan. I mana bu yerda mana aytan ham ko'rsatib qo'ying, mana shu yerda qiziqishga. Mana bu yerda ushlash uchun joylarimiz ham mavjud, qaranglar. I mana remlarimiz ham bor, xavfsizlik kamarlari ham mavjud. Avtomashinamiz mana orqada mana chiroqlari. Xullas, mashina bir so'z bilan aytganda o'rtoqlar, komfort bemalol mana yoqqan bo'lsa aloqaga chiqinglar. Albatta Oybegus kanalidan ko'rib telefon qildik deb aytish esingizdan chiqmasin. Sizlarga katta chegirmalar va sovg'alar ham qilib berishadi. Qutlar, endi bu joyda aniqroq manzilni aytib o'tadigan bo'lsak, Samarqand shahrining mana katta yo'lida turibmiz. Samarqand shahrining katta yo'li, Samarqanddan kelishingizda Buxoro shahriga kirishingizda mana bu
Buxoro vazasining yonginasida mana China Motors avtosalonimiz ochilgan. Bemalol kelib tashrif buyurib, bu yerdagi avtomashinalarimizni ko'rib, xarid qilib olishingiz mumkin. O'rtoqlar, endi M3imizni yana bir bor narxini eslatib qo'yamiz. 19 mingga bemalol mana tayyor olib ketishingiz mumkin. Buyurtma bersangiz, olib keltirib berishlari ham mumkin. Buni boshqa ranglari ham mavjud. M4imiz esa 23 ming dollar bo'lyapti. Bemalol mana do'stlar, kelib tashrif buyurib, mana ko'rib turganingizdek, klientlarimiz ham kelib, mana ko'rishyapti. Sizlarni ham taklif qilib qolamiz. Bemalol shu ushbu avtosalonga kelib tashrif buyurib, o'zlaringiz ko'zlaringiz bilan ko'rib, ushbu avtomashinalarimiz ma'qul kelsa, sotib olsanglar biz juda ham xursand bo'lamiz. Keyingi videolar orqali ko'rishguncha, xayr, sog', omon bo'linglar.